Shou biznes olamidan yana bir shoshilinch tezkor xabar. Komila Lolo nomi bilan tanilgan taniqli blogerning to'yida nima bo'lganini ko'ring. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbek hamda jahon shou biznesi olamidagi eng tezkor va qaynoq yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, videoroliklarimiz davomida bor yo'g'i bir donadan like hamda подписаться tugmachalarini bosib qoldirishni unutmang. Komila Lolo nomi bilan tanilgan Kamila Vladislavovna o'zining yana bir quvonchli yangiligini muxlislari bilan bo'lishdi. U Instagram sahifasiga joylagan video post orqali 24 aprel kuni to'yi bo'lganini ma'lum qildi. U post ostida 24.04.2026 baxt oddiylikda deya izoh qoldirgan. Videodan ko'rinishicha, to'y marosimi juda chiroyli, samimiy va fayzli o'tgan. Yosh kelin kuyovning baxtli damlari ularning yuz ifodasi va kayfiyatidan yaqqol sezilib turibdi. Ijtimoiy tarmoqlardagi izohlarda esa kuzatuvchilar ularga baxt tilab, samimiy tabrik so'zlarini yozishmoqda. Ko'plab muxlislar bu juftlikning kelajakdagi hayotiga omad va baxt tilab qolishmoqda. Komila Lolo boshqa bloger va aktrisalardan o'zining hazil mutoyibaga boy uslubi, yuqori kayfiyat ulashishi hamda sodda va samimiy xarakteri bilan ajralib turadi. Shu sababli u keng auditoriya orasida o'z o'rnini topgan ijodkorlardan biri sifatida tanilgan. Biz ham ushbu yosh oilaga mustahkam baxt, sog'lik va oilaviy tinchlik, xotirjamlik tilab qolamiz. Azizlar, fikrlaringizni albatta izohlarda yozib qoldirishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhim ahamiyatga ega.